Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari, mehmonlari va obunachilari. Bugungi video darsligimizda mana shu suratdagi ko'ylagimizni qanday bichilishini va tikilishini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Ko'ylagimiz tepasi xuddi kaketkadek qilib bichilgan, pastki qismi borkali va ikkala chokni birlashgan joyga mana shu chiroyli bezakdan foydalanib, ko'ylagimizni bezatishga harakat qildim. Ko'ylagimiz 48-chi va 50-chi razmerdagi ayollarimiz uchun mo'ljallangan. Materialimiz 2,5 metr faqat ko'ylagi uchun foydalanildi. Umumiy uzunligimiz 140 cm va 5 cm chok haqi berdik. Ko'ylagimizning orqasini bitishini boshlaymiz. Yelka kengligimizni 2ga bo'lib 2 cm chok haqi berganimizda 21 cm hosil bo'ldi. Ko'ylagimizning ochilishini kengligiga 9 cm va chuqurligiga 4 cm belgiladim. Yelkamizning qiyaligini esa 3 cm qilib qiyalatib chizib oldim. Endi yelkadan ko'krak uzunligini o'lchaymiz. 24 cm. Mana shu joydan ko'krak alanamiz 100 cm, 4ga bo'lib 2 cm chok haqi berganimizda 27 cm hosil bo'ldi. Qo'ltiq o'yindimizning uzunligini 23 cm qilib belgiladim. Bu uzunligimiz yelka kengligimizni 2ga bo'lib 3 cm chok haqi berganimizda kelib chiqadi. Chiroyli qilib chizib olamiz. Endi ko'ylagimizning umumiy uzunligiga 5 cm chok haqi berib uzunligini belgilaymiz va shu joydan ko'ylagimizning etagini kengligini 42 cm kenglikda qilib belgilab qo'ltiq o'yindimiz bilan shu 42 cm'ni to'g'ri chiziq bilan tutashtirib olamiz. Mana ko'ylagimizni orqa tarafini bichib nihoyasiga yetkazdik. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimizni oldi tarafi uchun etek qismini bichishga, ya'ni kaketkani pastki qismini, zborkali qismini bichib olishga. Buning uchun materialimizni kengligini 42 cm kenglikda qilib taxlab olamiz va umumiy uzunligimizdan, ya'ni 145'dan 16 cm kaketkani hisobini ayirib tashlashimiz kerak. Xuddi shunday qilib hisoblaganimizda bizda 129 cm uzunlik hosil bo'ldi. Demak, kengligi 42 cm, uzunligi 129 cm uzunlikda matoyimizni mana shunday qilib to'g'ri chiziq tortib kesib olamiz. Navbatdagi qiladigan ishimiz ko'ylagimiz uchun kaketka bichib olishga, ya'ni oldi tarafini kaketkasini bichib olishga. Buning uchun matoyimizni mana shunday qilib 2ga qatlab olamiz va avvaldan bichib olgan ko'ylagimizning orqa tomonini mana shu materialimizni buklangan joyga mana shu holatda qo'yib, bostirib chizib olishimiz kerak. Bizga kaketkamizning uzunligi aslida 16 cm kerak bo'ladi qolishi. Bunga 3 cm chok haqi bilan 19 cm uzunlikda kaketkamizni mana shu orqa tarafimizga bostirib bichib olamiz. Endi mana shu joydan ochilishimizning uzunligini 16 cm uzunlikda yumaloq qilib shaklini chizamiz. Va kaketkamizni ham 19 cm uzunlikka chizib chiqqan belgimiz bo'ylab kesib olamiz. Endi ko'ylagimizning etek qismiga kaketkamizni davomiy qismini, ya'ni qo'ltiq o'yindasini chiqarib olishimiz kerak. Buning uchun mana bu chekkadan 5 cm mana shu joydan o'lchab belgi qo'ydim va yelkamizning chekkasidan 23 cm uzunlikda qo'ltiq o'yindimizning uzunligini chizib kesib oldim. Kaketkamizni mana zborka qilingan holatdagi ko'rinishi taxminan shu ko'rinishda bo'ladi. Ko'ylagimizni kaketkasini bezatishda
Mana bu bezakdan foydalandim. Bu bezakdan menga 50 cm kerak bo'ldi, ya'ni sotib olishda yarım metr sotib olsangiz bemalol yetadi. Tikish jarayonida oz-ozdan zborka tushirib tikishimizga to'g'ri keladi. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimiz uchun yeng bichib olishga. Yengimizning umumiy uzunligi 60 cm, 3 cm chok qaqib berdim. Kengligini esa qo'ltiq o'yindimizning uzunligi bilan teng qilib taxlab oldim. Buklov tomondan 3 cm o'lchab, shu 3 cm'dan qo'ltiq o'yindimizning uzunligini, ya'ni 23 ni o'lchab belgi qo'yib, mana shu shaklni chizdim. Yengimizning uchinchi kengligi esa 18 cm kenglikda. Bu o'zimizni har doimgidek oddiy yengimizni bichilishi o'ylaymanki tushunarli bo'ldi. Endi mana shu yengimizni yana bir dona materialimizga bostirib bichib olishimiz kerak. Mana ko'ylagimizni hamma qismlarini bichib oldik. Orqasi, oldi, yengi va bezaklari. Navbat ko'ylagimizni tikilish jarayoniga. Ko'ylagimizni tikilish jarayonini oldi tarafidagi kaketkasini tayyorlab olishdan boshlaymiz. Kaketkamizning oldi ochilishi o'zining formasini yo'qotmasligi uchun mana bu o'rtasidan chiqqan qiqindani o'ziga qo'yib tekislab tazmonlaymiz va mana shu qismimizga to'laligicha dublerinni eng yuqqasidan yopishtirib olamiz. Ko'ylagimizni kaketkasi uchun astarlik bichib olishimiz kerak. Matoyimizni buklab, mana bu dublering yopishtirilgan bo'lagimizni mana shuni ustiga bostirib bichib olamiz va oldi ochilishini esa avvaldan qo'yib olgan bo'lagimizni, ya'ni qiqindimizni chekkasidagi chizig'i bo'ylab kesib, oldi ochilishimizni o'yib olamiz. Mana ko'ylagimizni asosiy qismi va astar qismi ikkalasini bir-biriga mana shunday qilib birlashtirib, teskari tomonidan oldi ochilishimizni chekkasini 1 cm kenglikda mashina yordamida tikib chiqamiz. Tikkan chokimizni kesib qo'ymasdan mana shu aylana bo'ylab oz-ozdan kesib olishimiz kerak. Oldi ochilishimiz yana ham chiroyli bo'lib chiqishi uchun. Endi mana oldi ochilishimizni to'ntarib, dazmol bilan tekislab figurasini chiqarib olamiz. Kaketkamizni tayyorlab oldik. Endi kaketkamizning etak qismini tayyorlab olishga. Buning uchun mana shu holatda ko'ylagimizning etak qismiga mana shu joyga ikki qator zborka ipini yurg'izib olamiz mashina bilan. Va kaketkamizning o'rtasini qatlab belgi qo'yib olamiz. Va mana bu etak qismimizni zborka uchun yurg'izib chiqqan chokimizning bir qavatini olib, mana shunday qilib zborka hosil qilib olamiz. Ko'ylagimizning etak qismini ham o'rtasiga belgi qo'yilgan. Zborkamizning uzunligi kaketkamizning kengligiga to'g'ri kelishi kerak.
qachonki kaketkaga qo'shib tikkanimizda etek qismiga o'rtasiga qo'ygan belgimiz bilan kaketkamizning o'rtasidagi belgisi bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Mana shu holatda tikkanimizda ko'ylagimizning zipurkasi bir xil kenglikda har ikkala tomonga chiroyli bo'lib terilib tushadi. Mana tayyor zipurkali qismimizga kaketkamizni mana shunday qilib qo'yamiz va mashina yordamida mana bu zipurka uchun yurg'izgan chokimizni o'rtasidan chiroyli qilib tekislab chok yurg'izib chiqamiz. Ko'ylagimizni zipurka uchun tortilgan iplarimizdan tozalab olamiz va tikkan chokimizni overlock qilamiz. Navbat ko'ylagimizni kaketkasini bezatishga. Mana shu bezagimizni o'rtasini buklab, o'rtasiga belgi qo'ydik va ignacha bilan qotirib oldik. Endi mana bu oshiqcha joyini mana shu kaketkamiz bo'ylab ozgina-ozginadan skladga tushirib, ya'ni taxlam qilib tikib chiqishimiz kerak. Agar mana shu zipurkachalarni tushurmasdan tiksak, ko'ylagimizni mana shu joy tortiladigan bo'lib chiqib qoladi. Shuning uchun oz-ozdan skladka qilib, birozgina zipurka berib tikib chiqamiz. Ko'ylagimizning oldi tarafi tayyor. Endi ko'ylagimizning orqa tarafi uchun ko'rinish tayyorlab olishga. Buning uchun mana materialimizni ikkiga buklaymiz va ko'ylagimizning orqa tarafini bo'yin qismini mana shu buklovimizga qo'yib bostirib, ko'rinishimizni shaklini chizib, kesib olamiz. Mana orqa ko'rinishimizni tayyorlab oldik. Chekkasini overlock qilamiz va ko'ylagimizni orqa va oldi tarafini bir-biriga mana shu holatda qo'yib, yelkasini tikishda ko'rinishimizni ham qo'shib tikib o'tib ketamiz. Ko'ylagimizni orqa tarafini o'yindisini ham mana shunday qilib chokiga yetkazmasdan oz-ozdan kesib chiqamiz. Chiroyli aylana bo'lib hosil bo'lishligi uchun endi tikib chiqqan choklarimizni dazmollab olamiz.
Mana shu joyda diqqat qilishingizni so'rayman. Ko'ylak orqaga tortib ketmasligi uchun ko'ylagimizni yelkasini mana oldi tarafiga chokini 1 santimetr o'tkazib, tekislab tasmonlab olamiz. Va endi bemalol ko'ylagimizni yengini qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Yengimizni o'rtasiga qo'ygan belgimizni mana bu dazmol bilan chiqarib olgan chizig'imizga to'g'rilab qilishimiz kerak. Mana shu joyga. Ya'ni yengimizni o'rtasiga qo'ygan belgimizni mana shu joyga qo'yib tikishda davom etishimiz kerak. Xohlasangiz mana shu yengni o'rtasiga qo'ygan belgi va yelkadagi dazmol bilan tushirilgan chiziqni bulavkacha bilan birlashtirib belgilab olishingiz mumkin. Yana ham tikishga oson bo'lishi uchun. Ko'ylagimizning har ikkala yengini xuddi mana shu holatda tikib birlashtirib olamiz va choklarimizni overlock qilamiz. Endi ko'ylagimizni yon chokini tikishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana yengimizni mana shunday qilib buklab, yon chokini yengimizni uchidan boshlab to etagigacha to'g'ri chok bilan tikib olamiz. Ko'ylagimizni har ikkala tomonlarini yon choklarini tikkandan keyin ko'ylagimizni etagini tekislab buklab olamiz va oshiqcha iplardan tozalaymiz. Mana ko'ylagimiz tayyor bo'ldi. Juda ham chiroyli, juda ham nejniy, oddiy ko'ylaklarimizdan biri. Mana shu joyda skladkachalarga e'tibor bering. Bezagimizga ozgina skladka tushirib ketganman. Bir qaraganda primoy ko'ylakka o'xshaydi, lekin mana bu bezakni tagidagi zborkali qismi figuramizni bilinmasligiga bemalol harakatlanishimizga yordam beradi. Ko'ylagimizning yengi rezinkaliligi esa tahorat qilishga hamma vaqt qulaylik tug'diradi. Ya'ni bemalol tirsagimizgacha ko'tarsa bo'ladigan imkoniyat beradi. Shunday qilib kanalimizning muxlislari, kuzatuvchilari, bugungi videorolikimiz ham nihoyasiga yetdi. Sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kelasi videoroliklarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling.